Salom do'stlar, siz O'zbekim TV kanalidasiz. Bugun e'tiboringizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan Samimiy kundalik deb nomlangan drama va melodrama janridagi filmning qisqacha mazmuni bilan tanishasiz. Do'stlar, bundan ham zo'r filmlarni ko'rishni istasangiz, videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling. Filmning to'liq qismini kommentariyadagi Telegram kanalda tomosha qiling. Agar siz daromadingizni ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, sizga Mosfet kompaniyasini tavsiya beramiz. Bu yerda siz turli xil sport o'yinlariga yuqori koeffitsiyentda stavka qilishingiz mumkin. Hoziroq kommentariyaga o'ting va ro'yxatdan o'tayotgan paytingizda bizning promo kodni joylang va birinchi depozitning o'zidayoq 3 million so'm bonusga ega bo'ling. Film Melissa ismli qizning ixtirosga berilishi bilan boshlanadi. Qiz endigina 15 yoshni qarshi olgan va unda jinsiy aloqaga bo'lgan qiziqish uyg'ongan va har kuni ertalab o'zining erotik tanasiga tikilib lazzat oladi. Ko'pincha qiz ixtirosga qattiq berilgan paytda onasi unga xalaqit beradi. U o'zining barcha sirlarini dugonasi Manuelaga aytib beradi va birgalikda ular o'zlaridan katta bo'lgan yigitlarning oldiga borishadi. Yalong'och holatda cho'milayotgan yigitlarni ko'rgan Melissa o'zini boshqacha tutadi va ularning oldida suvda cho'milish uchun kiyimlarini yechadi. U bilan tanishgan yigit unga boshqa bir panaroq joyga o'tishni aytadi va ikkisi dengiz tomon hech kim yo'q joyga o'tishadi. Daniel qizga kelib yoniga o'tirishni aytadi va undan oilasi haqida so'raydi. Melissadan yoshini so'raganida 15 yoshdan oshganini aytadi. Keyin Daniel mendan nima istaysan deb so'raydi yoki mendan bo'lsa olmoqchimisan deb aytadi. Ha, bo'lsa olishni istayman deydi. Bo'lsa olmoqchi bo'lsang, birinchi o'rinda bananchandan olishing kerak deydi va qiz aytganini qiladi. Keyin Daniel keyingi safar ko'kragimdan boshlaysan deb qiz bilan xayrlashadi. Bunday holat qizning hayotida birinchi marta sodir bo'layotgandi. Qiz o'zini 5-chi osmonda uchayotgandek his qiladi. Qiz ixtirosga berilayotgan bo'lib qoladi. U Danielni maktabda turib kuzatishni boshlaydi va uni har kuni xohlayveradi. Keyin u darsga kiradi va bir yigit darsga kech qolib keladi. Chunki u yangi edi. Melissa har kuni boshdan kechirgan voqealarni kundaligiga yozib borardi. Jismoniy tarbiya paytida ular arqonga osilib tepada biroz kutib turishlari kerak edi. Melissani o'sha paytda ixtiros kelib qoladi va u bo'shashib ketadi. Uni sinfdosh kuzatib turgandi. Keyin u pastga tushganida Danielni ko'rib qoladi va yana hayol og'ushida bir nimalar qiladi. Melissa dugonasi bilan tungi barga kelishadi va u yerda Danielni do'stlari bilan birga ko'rib qolishadi. Keyin Daniel uni do'sti bilan tanishtiradi va birga ketishni istaysanmi deb so'raydi. Melissa Daniel bilan birga ketadi va uni uyiga olib keladi. Daniel qizni kiyimlarini yechib undan bo'sa oladi va uni paqillatganda qiz bokira bo'lib chiqadi. U har doimgidek kundaligiga bo'lgan ishlarni yozib qo'yadi. Dugonasi bilan ikkisi notanish erkakka har xil qarashlar qilishadi. Melissaning ko'zi notanish erkakka tushganida ular u yerdan ataylab ketib yuborishadi. Shu yo'l orqali erkaklarni bilishga harakat qiladi. Dars tayyorlab o'tirgan paytida unga Daniel qo'ng'iroq qiladi va uni uyiga taklif qiladi. Melissa Daniel bilan noz qarashma qiladi va qizga ko'zini yumishni aytadi. Melissa aytgandek ko'zlarini yumadi va Danielning do'sti kelib Melissadan bo'sa olishni boshlaydi. Melissa ko'zlarini ochganida boshqa yigit turgandi. Melissa u yerdan ketmoqchi bo'lganida Daniel ikki kishi bilan shu ishni qilsang yanada qiziqroq bo'ladi deb qizni yosh bola deb ataydi. Melissani jahli chiqadi va ikki yigit bilan ular xohlagandek ishlarni qilishadi. Hattoki yigitlar Melissani xatti-harakatini ko'rib shok holatiga tushishadi. Bo'lgan ishlarni dugonasiga aytib beradi va orgazm his qilmaganini qo'shimcha qiladi. Lekin bir kuni Melissa maktabga kelganida do'stlari uning kundaligini olib o'qishadi va qiz fohisha bo'lganini bilib qolishadi. Bu ishni uning dugonasi amalga oshirgandi. Shundan so'ng Melissa maktabda fohisha degan nomni oladi. Melissaga Danielning do'stidan qo'ng'iroq bo'ladi va uni yer ostiga olib tushadi. Melissaning ko'zlari boylangan holatda va qo'rqqanidan ketmoqchiligini aytadi. Keyin uning oldiga bir nechta yigitlar kelishadi va qizni o'pa boshlashadi. Ular qizni ovozi chiqmaydigan joyga olib tushishadi va u bilan xohlagan ishlarini qilishadi. Qiz ularga umuman qarshilik qilmaydi va orgazmni bir nechta yigitlar bilan aloqada his qiladi. Uyiga kelib bo'lib o'tgan ishlarni eslab, xuddi aqldan ozgan qizlardek sochini taraydi. Ertasi kuni maktabga kelganida hamma unga boshqacha nigohda qaraydi. Chunki uning fohisha ekanligini maktab oynasiga yozib ketishgandi. U bo'lib o'tgan ishlarni porno saytlarda yoza boshlaydi. Bir kuni uning onasi uyga kelganida Melissaning kundaligini ko'rib qoladi va qiziga nimalar bo'lganini tushunadi. Melissaga qo'ng'iroq qilgan paytda qiz mijozini oldiga yetib kelgandi. Mijozi unga joski atnashinida bo'lish uchun fohishalar kiyimini tayyorlab qo'ygandi. Bu orada uning onasi qizga nimalar bo'lganini yerga yetkazadi va yig'lab yuboradi. Mijozi uning oldiga kelganida Melissa shkaf ichida edi va undan chiqishini so'raydi.
Mijoz ham xuddi unga o'xshagan odam edi va Melisa uni ura boshlaydi. Mijoz ham Melisani urgan paytda qiz xolqini his qiladi va yerdan qochib ketadi. Uyga kelganida onasi uning xonasida turgandi. Keyin unga buvisi haqida gapiradi va sumkadan uning kundaligini olib, bu haqiqatmi deb so'raydi va qiziga qo'l ko'taradi. Shundan so'ng Melisa aqlli qiz bo'la boshlaydi va yomon ishlarni qilishdan yiroq bo'ladi. U sinfdoshiga ko'ngil qo'yadi va ularni Daniel kuzatib turgandi. Daniel uning oldiga kelib, uni yana eski ishlarini qilib ko'rishga taklif qiladi. Melisa uning so'zlariga quloq solib, tungi vecheringaga boradi va u yerda yigitlar va qizlar xohlaganlarini qilishadi. Melisa bir qarorga kelishi uchun o'zini suvga tashlaydi va bir zum suvda o'ziga kelib oladi. Shundan so'ng u do'stlarini yaqiniga yo'lamaydigan bo'ladi. Film mana shunday holatda yaxshilik bilan tugaydi.